Bugün mamlakatimizning qaybir hududiga bormang, qurilish, ta'mirlash, obodonlashtirish ishlariga guvoh bo'lasiz. Yangi maktab, bog'cha, mahalla binosi, yoshlar bog'i, madaniyat maskanlari barpo etilyapti. Albatta, bu xayrli ishlarning barchasi davlatimiz siyosatining muhim yo'nalishlari bilan chambarchas bog'liqdir. Xususan, obod qishloq dasturi doirasida chekka hududlardagi mahallalar ham zamonaviy qiyofa kasb etmoqda. Ayni paytda 2007-ta xonadonda 7258 nafar aholi yashayotgan Bog' Shamol mahallasi ham tanib bo'lmas darajada o'zgardi. Viloyat 2-chi sektor rahbariyati va shtabi a'zolarining amaliy ko'magi bilan Bog' Shamolda ilgardan muammo bo'lgan masalalar barham topdi. Obod qishloq dasturini amalga oshirish jarayonida ichimlik suvi tarmog'ining tortilishi bilan qishloqqa obodlik nafasi kirib keldi. Dastur doirasida qishloqda 2 ta transformator o'rnatildi. 19.5 km havo elektr uzatish tarmoqlari yangidan tortildi. Asosiy yo'l atrofiga 156 dona tungi yoritish chiroqlari o'rnatildi. Hududdagi 5 km tabiiy gaz tarmoqlari ta'mirlandi. Qishloqning 30 kilometrga yaqin ishchi xo'jalik yo'llariga qum shag'al aralashmasi, 4.4 kilometr yo'liga asfalt yotqizildi. 1 kilometrga yaqin piyodalar yo'lagi qurildi. Xalq qabulxonalariga mahalla aholisidan yo'llangan murojaatlarda ko'pincha bir muammo: mazkur qishloqda oilaviy poliklinika yo'qligi bot-bot ta'kidlanar edi. Chunki hududda qariyb 8 mingga yaqin aholi yashashini e'tiborga olganda bu albatta katta muammo edi. Mana, obod qishloq dasturi bo'yicha qisqa muddatda zamonaviy qishloq oilaviy poliklinikasi ham qad rostladi. Mana shu obod qishloq dasturi asosida mana bu yerga ko'rib turganingizdek zamonaviy 2 qavatli shinam 100 qatnovli oilaviy poliklinika bugun qurilib, bugun topshirilyapti. Bu hududda 14500 ta fuqaro istiqomat qiladi. Hududimizda aholisini ham kayfiyati ko'tarinki. Ya'ni bugundan boshlab tez yordam shoxobchasi ham shu yerda xalqimizga birlamchi tibbiy tez tibbiy yordam xizmatini ko'rsatish imkoniyatiga ega bo'ldik. 5 ta yo'nalishdagi mutaxassislarga ega bo'lgan oilaviy poliklinika hisoblanadi. Bundan tashqari 8 o'rinli kunduzi yotib davolanish statsionar, ya'ni kunduzgi shifoxona o'rinlari tashkil qilyapmiz. Bu ham xalqimizga bitta tibbiy xizmat olishdagi qulaylik hisoblanadi. Bog' Shamol mahallasidagi maktab dastur doirasida tubdan ta'mirlandi. Qishloqdagi eng katta muammolardan biri ishsizlik edi. Dastur doirasida qishloq markazida zamonaviy tikuv sexi, dorixona, savdo va maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalarining barpo qilinishi bilan mahalladagi ko'plab fuqarolarning bandligi ta'minlandi. Bugun mazkur qishloqdagi eng gavjum joy shubhasiz mahalla guzari. Yangidan barpo etilgan bu majmuada mahalla fuqarolar yig'ini raisi, maslahatchisi, posboni, kotibi va uchastka inspektorlarining birga uyg'un faoliyat olib borishlari uchun barcha shart-sharoitlar yaratildi. Guzar hududda sun'iy qoplamali futbol maydonchasining qurilishi bilan qishloqning yoshlardan to o'rta yashar odamlarigacha shu yerga jam bo'ladigan bo'ldi. Atigi 6 oy ichida go'zal va fayziyob maskanga aylangan Bog' Shamol obod qishlog'ining foydalanishga topshirish marosimi haqiqiy bayramga aylandi. Xalqimiz mana shu ajoyib kun bilan juda xursand. Yoshi qarilar bir yoqadan bosh chiqarib, mana shu yangi O'zbekistonimizni yaratishimizga hammamiz hissamizni qo'shishimiz kerak. Bog'chalar tashkillashtirildi, maktablar mana obod bo'ldi, mana shu oilaviy poliklinika bugun ochildi. Xalqimiz bulardan juda xursand, ko'chalarimiz obod bo'ldi, tamom yop-yorug' chiroqlar bo'ldi, xalqimizning kayfiyati a'lo. Bundan keyin ham yurtimiz obod bo'lsin, mahallamiz obod bo'lsin. Tadbirda qishloqning obod bo'lishi uchun mehnat qilgan bir guruh tadbirkorlar va mahalla aholisiga tuman hokimligining tashakkurnomalari va esdalik sovg'alari ulashildi. Shundan so'ng viloyat san'atkorlari, folklor hamda bolalar badiiy jamoalari va raqs to'garagi a'zolari tomonidan sahnalashtirilgan konsert dasturi namoyish etildi.